빨리 빨리 잠깐만 아트라 빵 하나 Oye, tú estás. ¿Por qué? ¿Sen digine qanda qalsın? Babkanı küçük qanı satır. Okuy. Adam bayzor. Mənə də çıxsın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Biz Uyghur, biz Miyaksiye, elhamdülillah. Biz Uyghur İnformasyon Merkezi'nden geldik. İsminizi böyle pek anlasınız. İsmim Tursun Yüzde. Tursunka, siz çeteli çıkıp kaç yıl oldu? 2-20 yıl oldu. Neyin sebeple çeteli çıkıp kaldınız? Hayır, hacı kalık yagen.
Vatanga chiqib qaytdingiz mana shundan keyin. Vatanga qaytaydim, vatanga qaytamadim, qaytsam meni to'ymoq artgan. Shundan qayandan Turkiyaga keldim. Bunda bu 2.5 yildan buyon chetelda qandoq jang kechiryapsiz? Allohning quda ilovalar nishada bizni kutib atgan, yaydan bitgan, bizga yaydan bitgan bugunda yaydan tindi, yaydi bilan undan turdim. Assalomu alaykum. Men Sirojiddin Abduqodir. Men 2014 yili Saudiya Arabistonida dadam tugab ketib, shuni yo'qligini chiqib, yiqib vatanga qaytib bo'lgandan keyin ixtilol shu pasportlarni aldab salab musulmonlarni bir namoz o'qiganlikka bilan tutqun qilish niyati bilan pasportlarni yig'ishni qaror qildikin. Ishadilikamman qochib ben chiqqan. Qancha uzun bo'ldingiz chetga chiqqan? Men shu yerga chiqilish qilib chetda 5.5 yil bo'ldi. Bizga yordam berganlarning pulini Alloh izni to'ldirib bersin. Necha hassalab birikat bersin. Alloh duolarini qabul qilsin. Alloh maqsad murodiga yetkizsin. Amin. Uyg'otib menim bizga yordam berganlarga rahmat. Sizlarga rahmat. Roza aytinglarni ko'ngillik o'tkazishinglar. Sizlarga rahmat. Assalomu alaykum, aka, qanday ahvolingiz? Va alaykum assalom, Alloh shukr. Bizmish bir yildan buyon sizni og'rib qolib yetib qolibdi deb anglab Uyg'ur TV bo'lib, bu sifatimizdan sizni yo'qlab keldik. Alloh razı olsun. Xo'sh, men sizni yuramiz. Naftin Sharq Turkistonda qarindoshlarim, salom etkin. Bir yaxshi, inoq o'tishni umid qilaman. Alloh sizlarga razı olsun. Yaxshi xizmat qilibsizlar. Allah ajrini bersin. Assalomu alaykum aka, qanday ahvolingiz? Va alaykum assalom, Allohga shukr. Aka, sizdan mush murojaatingizni biz ko'rib, Uyg'ur TV bo'lsin, sizni bir yo'qlab keldik. Qazi bo'lsin, ko'nglimizni qabul qilsangiz. Alloh razı olsun. Mush yordamlarni bizlarga mush yordamlarni qilgan, bizlarni unutib qolmagan shu qarindoshlarimizdan Alloh razı bo'lsin. Biz har vaqt duolarimizda shu qarindoshlarimizning haqida duo qilib turamiz inshaalloh. Rahmat. Qayerda o'tiraman? Bu yer aqlo. Mana bu yerda. Jiget, o'g'lim ham. Yetiqlar muborak bo'lsin, ha? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barliq dunyoning har qaysi joylardagi barliq Uyg'ur qarindoshlar, Allohning go'zal salomi hammanglarga bo'lsin. Shu bizning Sharqiy Turkistondagi bo'layotgan zulmlarni anglatish uchun kuch chiqaryotgan Uyg'ur TV'dagi barliq qarindoshlarga, shundaqla Uyg'ur TV'dagi qarindoshlarning zulmni anglatish uchun yordam qilayotgan, shundaqla kuch chiqaryotgan barliq saxovatchi qarindoshlarimga rahmat.